Hurmatli dinleyiciler, bugünkü dersimizde sizler bilen Books, Layout, şu joylaşım menajerlerine devam etmemiz. Bunlardan biri bulgen Books, Layout'ın işlenilişi, yani şu obyektlerde, joylaşımda Books, Layout'ta hani kalıp işlenilişini görüp çıkarmış. Books, Layout, Test, Extenders, C frame'den varsa olamam. C frame'den varsa olamam. Ve box layout test degen konstruktörde yaratıp işletip koyamız. Bunu yaratıp koyalımız. Asasi yanımızda içinde box layout test set default close operation keyframe nokta exit close set size razmer beraman 300x300 400 set location forman joylaşıyor joyunu ortaya kılıp olamayan ve set visible görünüşünü duru halatça halatça olamayan formamızda uzunluğa kolay görünüşe halatça aldık. Bu formanın tərkibi de sizlərə boxlar düşündürüş üçün indi bittə panel joylayman və paneldə ikitə obyekt batdım bilan onu qanday qılıb işlənilishi, yəni qanday tərtibdə faydalanış mümkün, nə işlə bacaradı box layout şularını görüb çıxışımız mümkün buradı. Şunun üçün panel joylayman P1 name olsun. Şu joyda uzu da yarat yeterlik jim panel 2'de battım P1 name new button 2'de battım joylab olaman P2 bunga mesela birinci tugma tup nom berib tugma ikkinchi tugma deb nom berib ikkinchi tugma deb nom berib va formaga panel 1imda joylashimdan oldim panel 1ga layout o'rnatib olaman set layout, o'sha layout menejerlardan bugun sizlar bilan o'rganyapmiz box layout. O'zi aslida mana ko'rib turgan bo'lsak, layout menejerlarda turlari ko'p. Bularda sekin-asta o'zingiz internetlardan qidirib, qanday qilib ishlatilishi, nimalarga kerakligi sizlarga o'zi asosiy eng ko'p ishlatilayotganlarini qo'llanishini tushuntirib oldim. Bu ham asosiylardan biri hisoblanadi box layout, o'sha swingda tarkibida turadi. Bunda o'sha container, ya'ni qaysi obyektga joylaytirgan bo'lsangiz o'sha obyektni va uni qaysi holatda joylashuvini berib ketishingiz kerak bo'ladi. Mana set layout, box layout, this, ya'ni P1da o'zi P1 deb yozib qo'ysam ham bo'ladi va box layoutni qaysi holatda joylashayotganligini berishligimiz kerak bo'ladi. Box layout nuqta qo'yib turgan bo'lsak, mana buni to'rt xil turi bor. 0, 1, 2, 3, 4 deb raqamlanadi. Line axis. Line axis bu chap tomondan boshlab turib, ya'ni chiziq bo'yicha
joylaydi. Page axis yukarı çap burçakdan başlab joylaydi. X axis çap tomoni, y axis xuddi o'sha nima bo'yicha joylaydi. Bular hammasini bir-biridan ko'rib chiqamiz. Mana line axis ni tanlayapman va P1 ga add qilib birinchi komponentamni, ya'ni birinchi buttonimni va add qilib 2 ikkinchi buttonimni joylayman. Mana ishlatib tekshirib ko'rayotgan bo'lsak, hozircha bizda ishlagan yo'q. Sababi hali biz panel 1 da o'zini formaga joylaganligimiz yo'qligi uchun bu ishlamadi. Mana panel 1imni formaga joylab qo'ydim. Mana e'tibor qaratayotgan bo'lsangiz, box layout line axis formani markazidan chap tomonidan tugmalar joylab ketaveradi. Keyin bu tugmalarni siz oxiriga vertikal, gorizontal holatlarda u tomonga, u tomonga burishingiz mumkin bo'laradi. Mana page axis da page axis holatini ko'rayotgan bo'lsangiz, mana yuqoridan boshlab pastga qarab nimalarda joylab ketaveradi. X axis mana X axis nima ish qiladi? Bu ham line axis bilan bir xil, o'rta markazdan boshlab joylaydi. Y axis bo'layotgan bo'lsa, bu ham xuddi page axis bilan bir xil holatda yuqoridan boshlab tagma-tag chap tomonga tekislab turib joylab ketaveradi. Demak, page axis ni ishlatadigan bo'lsak, page axis mana hammasini ko'rib oldingiz. Endi bu tugmalarni siz joylashtirgan joyda yuqoridan pastga qarab, ya'ni bittasini yuqoriga, bittasini eng pastki burchakka qilib bog'lab boshlab qo'yishligimiz mumkin bo'ladi. Biz buning uchun, buni boshqarishligimiz uchun P1 ga add qilamiz boxni. P1 ga add qilamiz box nuqta qo'yitirgan bo'lsak, bu o'sha box layoutni nima panelga nisbatan joylashuvlarini belgilab beradi. Mana create, ya'ni yaratib ber panelda o'sha vertical glue deb yozib qo'yadigan bo'lsam, bu holatda endi bizda formamizni pastiga nimamiz, o'sha obyektlarimiz formani pastki qismiga tushib qoladi. Ko'rib turibsizmi? Formani eng pastiga nimamiz tushyapti. Buni har safar keyin kattalashtirib kichiklashtirganimizda ham o'sha joyda turaveradi. Eng pastida turaveradi. Keyin buni aynan bitta nimalar uchun ham qo'llashligimiz mumkin. Ya'ni mana birinchi komponentani joylab qo'ydik, ya'ni birinchi buttonimizni joyladik. Undan keyin P1 add box create, ya'ni vertikal holatda glue pastiga joylantirib qo'ydikdan bo'lsak, bunda mana birinchi tugmamiz eng yuqorida o'zi avtomat joylashgan bo'ladi. Keyin undan keyingi holatlarini B2, B3 bo'ladi. Mana B3 ni ham joylab qo'yitgan bo'lsam, B3 uchinchi tugmani bitirgan bo'lsak, mana B3 ni bundan keyingi, ya'ni B2 dan keyin B3 ni joylaytirgan bo'lsak, mana hali netdan chiqib ketmayapman. Default ishlatayotgan bo'lsak, voltishga tushirayotgan bo'lsak, e'tibor qilsangiz, nimamiz birinchi tugmamiz eng yuqori turibdi, ikkinchi, uchinchi tugmalarimiz xuddi o'shanday pastda joylashib turibdi. Men ikkinchi tugmani joylashuvini ya'ni vertikal glue'dan yuqoriga olib chiqib qo'yadigan bo'lsam, buni qiymatini e'tibor qaratayotgan bo'lsangiz, mana uchinchi tugmamiz eng pastda, qolganlari eng yuqorida bo'lib joylashib qolyapti. Endi xuddi shuni line axis bo'yicha joylashtirayotgan bo'lsak, u holatda mana ishga tushirayotgan bo'lsam, line axisim menga tugmalarni qatorasiga joylab beradi dedim. Bunda endi create vertical glue'imiz ishlamaydi, ya'ni boxda endi biz ishlatishimiz kerak create
garizontal glu, grid garizontal glu'nu işletsek, şimdi ikide numaramız, düğmemiz bu yerde kaladı. Yani formayı kattalaştırganda üçüncü düğme oxiriga qarab ketaveradi. Şimdi siz qolgan ikkitasi oxiriga qarab ketish kerak bo'lsa, bu tartibda qilib box layout'dan ham xuddi shu tartibda foydalanish imkoniyatiga ega bo'lishingiz mümkün. Hani kodu dasturda şu kodu onu o'zingizning kompyuteringizda ham bir foydalanib ishlatib ko'ring.